Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile'da bugün kelgan katta partiyadagi Apple tovarlar va trading bo'lgan juda ko'p assortimentda noyob modellar sizlarga taqdim etaman chegirma narxlarda. Xudo xolasa smartfonlarni ko'rsatib beraman inshaalloh. Birinchi bo'lib iPhone 12 270 dollarga Apple varianti korobkalari bilan. Hop, Note 13 ta 8256lik deyarli yangi holatda 149 dollarga full box holatda ekranda zavodsko laminatsiyalar ham olinmagan. Kuchli taklif, atiga 149 dollarga shunaqa kuchli model olasizlar. Bu modelni olishlaring uchun zo'r sabab 6000 amperlik batareykasi. Smartfonning narxi esa 98 dollarni tashkil etadi. Puliga arziydi, 128 tali zo'r saqlangan yangi de holatda. Bu smartfon Poco X3 Pro Game Edition smartfon, atiga 150 dollarga 8256lik zaryadlargacha bor. Note 13 Pro bu 512 tali 120 vatli adaptor pitaniyalari ham mavjud. Smartfonning narxi o'zi 256 335 sotilayotgan bir vaqtda 325 dollarga 512 talisini taqdim etaman sizlar uchun. Yangisi 425 dollar turadi, 100 dollar arzonligi. Redmi Note 12 128 GB xotira 117 dollarga yangi desastayanada Apple varianti. Bu smartfon tanlashlari uchun buni ham batareykasi 6000 amperligi, smartfon 128 ikkita sim kartali 114 dollarga yangi desastanadan moviy osmon rangda ishlangan qo'lga elegant nonlashuvchi orqasi qayrilgan dizaynga ega. Retro smartfonlar o'sha vaqt eslatamiz sizlarga. Saqlab qo'yilgan ideal holatda ekranda sal oq dog'iga o'xshaydi, mana uning ziyoni yo'q. 3286 hamma yo'q radnoy bu smartfonda atiga 75 dollarga qilib beramiz. 114 dollarga olov rang deyiladi. Olov rang. Hurmatli obunachilar, yonaman deyapti telefon. Ikkita sim kartali 114 dollarga. Koreyskini ham 116 sotyapmiz. Honor X9B bir emas, ikkita arzonroq, qimmat arzonroq bom deganlar ham bor mana. Bittasi full box holatda 249 dollarga, bittasi esa 239 dollarga zaryadnisi yo'q. Bitta zaryadnili 10 dollar ayni saqlanadi. Zaryadnisi yo'q, sal holati A- holatda, zaryadnisi bor A+ holatda. 128 99% batareya iPhone 13 Pro olgan yaxshimi, iPhone 14 olgan yaxshimi? Albatta 14 olgan yaxshi. 13 Pro dan arzon narxga iPhone 14 490 dollar evaziga yangi de holatda batareykasi ham zo'r, rangi ham zo'r. Keyin atroflari keramika bo'lgani hisobiga urinib ketmaydi. Har doim yangi telefonga o'xshab turadi. Super arzon narxga super mo'shni smartfonlar sizlar uchun muntazir. Xo'p, hurmatli obunachilar, Redmi Note 12 114 dollarga ideal holatda Redmi 12 natural titanium rangda 109 dollarga A+ holatda. Ayli 5 da hozirgi paytda 256likni topish juda ham qiyin masala, lekin House Mobile'da men sizlarga atiga 300 dollar evaziga 256lik ishlamagan, xo'p, mana kabeli ham kelgan, faqat korobkasiz kelgan. Narxi lekin 80 dollar arzon, rabochisi ham 300 dollardan qimmat sotiladi. Men yangi ishlamaganini sizlarga taqdim etaman. iPhone 14 Pro 128 tali kuni kecha 730-720dan kam sotmayotganimizni eslatayotgan holatda 256 88% batareykasini sizlarga qaynoq chegirma narxda xudo xolasa 680 dollarga taklif etaman. Xo'p, hurmatli obunachilar, endi men sizlarga flagman telefonlarni ko'rsatib beraman. Flagmanlar oilasida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan, o'ziga xos rangga ega bo'lgan Z Flip 2 smartfonni 165 dollarga 8256lik super mo'shni smartfonni super chegirma narxda qilib beraman. O'z vaqtida chexolni o'zi 160 dollar turgan telefon, salafanlari olinmagan, o'sha paytdan beri saqlab qo'yilgan, buni restavratsiya qilib bo'lmaydi. Bu o'zi juda ham topilish qiyin bo'lgan model. Xudo xolasa smartfon bombasi ketgan narxda. Zamonamizni oxirgi Philip modellarini zamonaviy uslubdagi ranglar ichidan o'z uslubingizga mos rangni tanlab, o'z uslubingizga urg'u berishingiz mumkin. Smartfonlar bomba apparat, oldida to'laqonli displey, oldida xohlagan ishingizni amalga oshira olasiz va smartfonni ishlatgan odamlar biladi. Men o'zim uchun ishlatib, qanaqangi hissiyotlar bo'lgan. Hurmatli obunachilar, men sizlarga tasvirlar bera olmayman. Buni bitta ishlatib ko'ringlar. Bu telefondan zerikkan insonlardiki, rosa maza qilasizlar. Bu har bir inson uchun, har bir cho'ntak uchun mos keladi ham premium segmentdagi smartfonlar. Mana o'sha o'zim maqtagan smartfon Flip 3. Aynan men Flip 3 ishlatganman, lekin mana shu oq rangidan ishlatgan bu. Oqni qaranglar, ekranda zavodsko laminatsiyalar olinmagan. Oq bilan qora kolaboratsiya bo'lganki, shunaqa yarashib turibdi. Hamma yo'q o'ziga yarashadi. Telefonni olib turib, ishlatmasangiz ham ikkinchi telefonga olib qo'ysangiz,
tursangiz yon qilmaydi. Hurmatli obunachilar, smartfonlar narxini 225 dollardan qilib yubordik. 225 dollarga hurmatli obunachilar S20ni pulga olasizlar. 1200, 1400 dollarlik telefonlar bular. Va bu smartfonlarda ichida eng yoqimli rang, qaranglar, bu Flip 2 da ham, 3 da ham, 5 da ham chiqmagan rang bu moviy osmon rang. Tabiatan ilhomlangan rang. Juda ham jozibali rang. Bu smartfon masalaga Snapdragon 8 Gen 1 protsessoriga ega bo'lgan A+ holatda yangi dizaynda oq rangi, lavanda ranglari, oqini ham qaranglar, glyansiy qilib ishlangan buniki, uchiniki esa matte ishlangan. Narxlarini chegirma qilgan holatda bu smartfonlar sizlar uchun 305 dollardan qilib berishga tayyormiz. Inshaalloh eng zo'r sostandagilarni qilib beramiz. Bironta nuqtasi bo'lmaydi. A+ xuddi yangi telefon olgandek bo'lasizlar. Hozirgi vaqtda Game Edition smartfonlar ichida o'z o'rniga ega bo'lgan A90 modellarimiz Snapdragon 855 protsessoriga ega, jozibali korpuslari, ajoyib chiziqlari, ajoyib shaklga ega bo'lgan orqasi avvalni ekrani AMOLED Snapdragon protsessor. Bu smartfon bor yo'g'i 159 dollardan eng yangi A+lari. Hurmatli obunachilar, bizdan smartfon olishlaringiz sababi A+ tovar bo'ladi. Bizda yangi tovarlar bo'ladi. Bizdan olgan odam 100% baraka topishi uchun biz iloji boricha A- A holatdagilar tavsiya qilmaymizki, yangi telefon olinglar, mana shunaqangi S20lar olinglar. Xudo xolasa O'zbekistonda ishlamagan 435 dollar evaziga yangi deb holatda A+ variantdagi S20lar.